Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Muhtasham 100 yildagi sultonning go'zal singlisi haqida siz bilmaganlar. Butun dunyoda uni muhtasham 100 yildagi Sulton Sulaymonning go'zal singlisi sifatida tanishadi. Tomoshabinlar serialining bir necha fasli davomida Sulaymon davridagi eng go'zal ayollardan birining muhabbat qissasini Selma Ergench ijrosida tomosha qilishdi. Selma Ergench 1978-yil 1-noyabrda Germaniyaning Ham shahrida tug'ildi. Otasi doktor, millati turk, onasi nemis, u ham shifokor. Qizaloq 5 yoshga to'lganda oila otaning yurtiga ko'chib bordi. Avvaliga Mersin shahriga joylashdi. Ma'lum muddat o'tgach esa Anqaraga ko'chib o'tishdi. Selma boshlang'ich ta'limni turk maktabida oldi. 1989-yilda oila yana Germaniyaga qaytdi. Tez-tez ko'chishlar va do'stlarining kamligi tufayli Ergench kamgap, bosiq qizaloq bo'lib o'sdi. Qizig'i, u 9 yoshda vegetarianga aylandi. Selma yaxshi o'qidi, ota-onasi uning ta'lim olishiga jiddiy e'tibor berardi. 1995-yilda o'rta maktabni tamomlagandan so'ng qizni Oxford, Buyuk Britaniyaga Hendington maktabiga jo'natishdi. 1996-97-yillarda Selma Lilla Fransiyada o'qidi. Qiz u yerga talaba almashish dasturi doirasiga bordi. Otasi Selmaning shifokorlar sulolasini davom ettirishini istardi. U otasining hafsalasiga pir qilmasligi uchun Istanbul universiteti talabasi bo'ldi. O'qishni muvaffaqiyatli tamomladi, hatto kasalxonada internaturani o'tashga ham ulgurdi. Selma o'zi uchun ham kutilmaganda shunday bo'larmikin filmiga tushib qoldi. Keyin Bitta olmaning ikki pallasi serialda rol ijro etdi. Selma buning uchun kasalxonadan 1 yillik ta'til oldi. Serialda ishlash boshlovchi aktrisaga shunchalik yoqib qoldiki, ish tugigandan so'ng tibbiyot haqida ham gap bo'lmadi. Ota-onasi qizini tushundi. Selma Ergench Mujdat Gezin Art Center aktyorlik mahorat maktabiga o'qishga kirib, turk aktrisasi Alya Uzunat'dan dars oldi. Birinchi serial ekranda chiqqandan so'ng aktrisaning faoliyati omadli kecha boshladi. Yosh aktrisa 2006-yilda Tarmoq 2 Turkiya Amerika kartinasidagi rol mashhurlik olib keldi. Bu film turk kino ijarasida ham, Amerika kino ijarasida ham muvaffaqiyatli ketdi. Kinokartinadagi roldan so'ng aktrisaga takliflar yog'ildi. So'ng u 5 zamon, Tuman va Tun, Tovush filmlarida ishladi. Shuhrat va Osiyo seriallarida suratga tushdi. Ammo bu rollar Selma Ergenchning yulduzlik roli darajaligi edi xolos. Qizning taqdiridagi burilish 2011-yilda muhtasham 100 yil serialidagi Hatice Sultan roliga taklif etilgandan so'ng bo'ldi. Kartinada eng mashhur aktyorlar ishladi. Selma bunday ulkan loyihada ishlagani uchun xursandchiligidan 7-chi osmonda edi. U bor mahoratini ishga soldi. Zero Hatice Sultan obrazi serial davomida nozik ayoldan Xurramga qarshi jangda saroy fitnalarida ishtirok etadigan xavfli shaxsga aylanardi. Selma Ergench aktrisalikdan tashqari model bo'lib ishlaydi. Ba'zi brendlarning yuzi sanaladi. Bundan tashqari uni turk modasi modellari namoyishi uchun podiumga ham taklif qilib turishadi. Eng yaxshi modeli nomiga da'vogar bo'lgan, u sport, sharq yoki kurashi, ot minish, qilichbozlikni yoqtiradi. 6 ta tilni biladi. Aktrisa muhtasham 100 yilda birga ishlagan O'zgur Chevik bilan uchrashib yurdi. Keyin Alining 8 kuni va aktyor filmlaridagi roli orqali tanilgan aktyor Uygur Polat bilan uchrashib boshladi. Ular Tuman va Tun filmiga suratga tushayotganda tanishgan. 2013-yilning qishida Selmaning o'kan Yalabek bilan munosabatlari haqida mish-mishlar tarqaldi. Biroq ularning ikkisi ham bu gap-so'zlarga inkor etdi. Ergench nashriyot egasi Jan O'z bilan 2015-yil 26-sentabrda turmush qurdi. To'y Germaniyada o'tdi. Tadbirda faqat yaqinlar ishtirok etdi. 2016-yil 8-aprelda oilada qizaloq dunyoga keladi. Unga Yasmin deb ism qo'yishdi.
Selma Instagram'dagi sahifasi orqali muxlislari bilan faol muloqot qiladi. Kanalimiz yoqqan bo'lsa obuna bo'ling va like bosing va o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Thank you.